نظر سال نظر سال آسی امت که تصدق یا رسول الله همیشه کار غفلت که تصدق یا رسول الله من باشلن هدایت که تصدق یا رسول الله اوشل اوشل مخشرده جنت که تصدق یا رسول الله سالین سالین دریای رحمت که تصدق یا رسول الله Rasulimiz bog'da o'tirib, qo'llarini duoga ochib, mana shu mayda bolalar, aqlsizlar, toifliklardan tosh yeb, qovushlari qonga to'lgan, yonida jarohatlanib yotgan, hamma joyi qon bo'lib turgan Zaydni ko'rib, shunday dedilar: "Allohim, quvvatim ozligini va chorasiz qolganini faqat senga shikoyat qilaman. Odamlar orasida bu qadar xor bo'lganimdan senga shikoyat qilaman. Ey marhamatlilarning marhamatlisi Allohim, sen barcha kuchsiz va ezilganlarni va hamda mening ham Robbimsan." Iblis jang qilgani kelgan edi. Iblis birdaniga qo'lida qilichini ko'tarib turib, qo'rqib ketib, xuddi simob quyilgandek erib orqasiga qochib ketdi. Haligi turgan Abu Jahl va boshqalarga "Hozir sen biz tomon bo'lib turding, nega qochyapsan?" deganda, "Sizlar men ko'rgan narsani ko'rganingizda edi, sizlar ham qochardinglar." Chunki u o'sha paytda hech kim ko'rmagan Jabroil alayhissalomni ko'rib qoldi. Jabroil alayhissalom ham u yoqda shayton turgan mahalda bu yoqqa Mikoil va Isrofil alayhissalom bilan va bir nechtalab farishtalar bilan yordamga kelgan edi. Yig'lasi avvalu oxir. O'shal saroyi mahsharga xaloyiq ergashurlar barchasi xodiyu rahbarga tarahhum qil o'shal soat bizningdek osi mustarga borurmiz borurmiz barcha tashna suv tilab soqi kavsarga berar ahli saodatga tasadduq yo rasululloh kim kosha qastingni ol dedi kosha keldi quliga qamchini oldi sahobalarning nafaslari tiqilib qolgan hammalari hayron nahotki butun olamlarga rahmat bo'lgan zoti bo barakotli beliga hozir qamchi urilsa nahot u kosha shunchalikka borsa shu payt u kosha qamchisini yerga tashladi-da cho'kka tushib rasulimizning bellariga yuzlarini tekkizib o'pdi yuzlarini surkab yig'ladilar ya rasululloh sollallohu alayhi va sallam ota-onam sizga fido bo'lsin sizni urgani kim jur'at qilar edi sizni tanangizga mana tanam tegib qolsin va bu men uchun qiyomatda rohat bo'lsin dedim Lahaddin bosh ko'targanda hamma vo hasrato derlar. Qiyomat shiddatidin kim hamma vo vaylato derlar. Hamma ummatlaring yig'lab yana yo Mustafa derlar. Muhammad sajdaga boshin qo'yib vo ummato derlar. Qolur ummat hijolatga tasadduq yo Rasululloh. Atrofida turganlar hech kim yordam bera olmadi. Magaram go'tak qizlari yugurib keldilar. Farzand uchun ota eng muqaddas zot. Ota eng badavlat, otani xorlanishini hech qaysi farzand qabul qila olmaydi, ayniqsa qiz bola. Lekin Fatima onamiz ne ko'z bilan ko'rsinki, oddiy ota emas, Allohning rasuli bo'lgan zotni mana shunday qiynashibdi. Yugurib kelib boshidan haligi narsalarni og'ordilar, axlatlarni yig'ishtirib, mahkam quchoqlab yig'ladilar. Payg'ambarimiz alayhissalom, "Yig'lama qizim, bular bilmasdan qilyaptilar" dedi. "Qarang, u zotni qanchalik bag'ri keyligini, kechirimligini, sabohatini qarang. Xudo qozi bo'lib tongla gunohimni hisob etkay. Hamma bandam mani qoshimg'i kelsin" deb xitob etkay. Muhammadga kim ummat ermasdir azob etkay. O'shal kunni kishi kim o'ylasa doim savob etkay. Yetar ummat sharofatga tasadduq yo Rasululloh.